Hurmatli kuzatuvchilar, mana atablanganimiz to'liq aylanib keldi, sistema to'liq qizdi. Buni qayerdan bilamiz? Birinchi znak beradigani bu mana shu avariyani slivnoy nimamiz, mana tomchilab tomchilab qoldi bir deganda. Demak, bilamizki sistemada to'liq suv kengayib bo'ldi, isi bo'ldi va to'liq 100% suv aylanib keldi. Odatda biz demak mana shu joyini ushlagan holatda topshiramiz. Yana qanday bildirsak bo'ladi sizga? Mana yonayotgan alanga. Xo'p, endi sistemamizni oxirgi batareykaga boramiz. Sizga hozir tizim qanchalik isiganini ko'rsatishga harakat qilib ko'ramiz. Xo'p. Demak, mana xonamizda issiqlik shunda kirgandan bilinyapti. Mana ko'rinib turibdi. Shuna kirgandan issiqlik bilinadi. Sessiyamiz to'liq ishladi. Xo'sh, bir boshidan yana mana kelishi, kotel ko'chada turibdi, burchakda kelyapti. Bu eng yaqin nuqtalarimiz, bularni o'zi umuman ushlab bo'lmaydi. Juda issiq holatga kelgan. Xo'p, bu holatga keladi. Bu yerda bularni ham ushlab bo'lmaydi. Xo'p, qanday tushuntirsam bo'ladi? 2 soniya ushlay olmaysiz, 2 soniya ushlay olmaysiz. Demak, keyingi xonaga o'tamiz. Keyingi xonalarimiz. Bu tarafta issiqlik ta'minoti qanday? Xo'sh. Bu tarafta ham xuddi shu holat. Demak, radiatorlarda ham shunday chugunlarni biroz 3 soniya, 4 soniya ushlab tura olasiz, keyin ushlab tura olmaysiz. Buni qanday sizga ko'rsatish imkoniyati bor? Mana suv. Demak, ozgina to'kib ko'ramiz ustiga. Xo'p, soviy beryapti. Demak, mana suv. Soniyalarga qarab turamiz. Mana suvni qanday qurish darajasi. Podachamizda qurib ketdi. Mana 4-5 soniya ichida to'kilgan suv quriyapti. Endi o'zingiz o'sha sharoitda ham qanchalik issiq bo'lish kerakki, suv bunday qurish uchun. Endi mana obratkamiz. Obratkaga ham to'kib ko'ramiz. Ayamasdan to'kdik. Qarab turamiz. Mana suv qurib borish holatini ko'ring. Obratkani ushlab ko'ramiz. Taxminan obratkada ham, xo'p, 1 2 3 3 4 soniyada qo'lingizni kuydiradigan darajada qattiq siqish shart emas. Shunda tegizib turasiz. 3 4 soniya ushlab tura olasiz, xolos. Undan ortiqiga demak, qattiq kuydirish holati bo'ladi. Hurmatli kuzatuvchilar, mana shu darajada demak, sistemamiz issiqlik berish holatiga ega. Siz ham usta bo'lsangiz yoki bo'lmasam o'zingizga o'zingiz atablanya qila olmoqchi bo'lsangiz, ayni ko'rinishda, aynan mana shunday holatdagi xonadonda sistema qila olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bizni, demak, xizmatimizdan foydalanmoqchi bo'lsangiz, videomiz davomida mana ekran pastida raqamlarimiz ko'rsatilgan. Aloqaga chiqing, murojaat qiling. Imkon qadar sizga ham shu darajada ishlaydigan atablanya tizimini o'tkazib beramiz. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi kuni bizdan qisqacha video obzor. Demak, navbatdagi xonadonimizda atablanya tizimini o'tkazib beryapmiz. Ayni ko'rinishda, demak, kotelimiz o'z o'rnini egalladi. Kotelimiz biz tomonimizdan yasab taqdim etildi. Xo'p, kotel 150 mm kvadrat joygacha ishga mo'ljallangan. Ichida 25 ta teplobmennik bor, 25 mm diametrdagi turbalar, 5 shovli turbalar, rossiyskiy turbalar qo'yilgan. Ustki korpusi 2.8 va ichki korpusi ham 2.8 mm qalinlikdagi listlardan yasab olindi. Xo'p, sistemamiz podach obratkalari 32 mm diametrdagi turbalardan yasab olinyapti. Devorlar qalinligi 2.1 mm qalinlikka ega. Расширительный бачогimiz, demak, katta propan balonni 2 ga bo'lgan holatda quyidagi ko'rinishdagi расширительный бачок yasab qo'yib oldik. Tizim ayni ko'rinishda shakllanmoqda. Hozir ichki ko'rinishini ko'rsatib o'tamiz. Demak, xonadonimiz ayni ko'rinishda qurilgan. Bu yerda radiatorlarimiz tozalash jarayonidan o'tdi. O'z joyiga kelish maqsadida mana demak, zaklopkalarni o'z joyiga qo'yamiz. Achistka qildik, tozalab oldik. Ayni ko'rinishda sobiq ittifoq davrida ishlab chiqarilgan chugun radiatorlar bor ekan. Ularni restavratsiya qilgan holatda demak o'rnatib beramiz. Hamma batareyalarimiz demak ayni ko'rinishdagi chugun radiatorlardan iborat bo'ladi.
Yana bir holat. Sanlik o'rnida biz paranitdan foydalanamiz. Ya'ni ko'rinishdagi paranitlar yaxshi o'zini tavsiya qilmoqda. Xo'p, endi xonadon ichi bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, ayni ko'rinishda xonadon ichi demak qurib olingan. Mana oxirgi radiatorimiz bu. Chugun radiatorimiz. O'rtada bitta radiator bo'ladi. Xo'p, keyingi xonamiz. Oxiridan qaytish holati bo'yicha ko'rsatyapman. Bu yerda ham bitta radiator, ikkinchi radiator. Bu yerda esa bu xonamizda ham ikkita radiator bo'ladi. Ulanish ikkalasini bir-biriga ulagan holatda podacha obratkasini yuqoridan kelib bitta ulaymiz. Qaytishga pastdan bitta obratka qilib ulab yuboramiz. Ko'rib turganimizdek, demak, liniyalarimiz 32 mm diametrli trubalardan o'tkazilmoqda. Eshiklarimiz xalaqit bermaganligi sababli aynan mana shu holatda atapleniya tizimini yasab olish imkoniyati mavjud bo'ldi. Ya'ni demak, yuqoridan emas, devor qornidan o'tkazish imkoniyati bo'lyapti. Ayni ko'rinishda sistema yasab olinmoqda. Jarayonni davom etamiz. Demak, ish faoliyatidan keyin videolavha olib ko'rsatamiz. Xo'p, mana quyidagi ko'rinishda jarayon davom etyapti. Oxirgi radiatorimizni qo'yib oldik, podключение qilib oldik. Endigi navbat keyingilariga. Demak, avvalambor bitta mana shu ko'rib turibmiz, mana chiziq o'tkazganmiz. O'rven chizig'ini hamma xonada bir xil balandlikda radiatorlarimizni qo'nish balandligini belgilab olamiz quyidagi ko'rinishda. Keyin esa o'lchamlariga qarab, ya'ni taroqlari soniga qarab turib, qoziq qo'yayotgan joylarni belgilab chiqamiz. Mana markazdan qochirganmiz baravariga. Bu yerda 8 ta taroqli radiator qo'nadi. Shu sabab o'ziga moslashtirib, demak, o'rnini belgilab qo'yganmiz. Ikkita qoziq qo'yqan holatda radiatorni ilib qo'yamiz. Bu yerda esa 7 talik ilindi. 7 taga mos qilib, demak, qoziq o'rnini ochamiz, ya'ni qo'qib olamiz. Mana bu yerda ham demak, tayyor уже. Mana quyidagi ko'rinishda podключение bo'ldi. Bu yerda ham 7 tali radiatorlarimiz qo'yilgan. Just sifat qilib. Mana qo'yganmiz. Mana ko'rinishda ikkalasini bir-biriga uladik. Podacha ham, obratka ham bitta stoyakdan kelib qaytadi. Sababi bu ikkala radiator kotelga juda yaqin bo'ladi. Mana shu holatga ham demak, qoniqarli darajada issiqlik beradi. Keyingi xonada esa mana aytib o'tganimdek radiatorlar ilingan. Hozir ilingan holati. Bu yerdan diagonal podключение bo'ladi. Yuqoridan kiradi, pastdan chiqadi. Xuddi shu holat keyingi radiatorda ham bo'ladi. Yuqoridan kiradi, pastdan chiqadi. Ayni ko'rinishda sistemamiz yasalmoqda. Hurmatli izlovchilar, quyidagi ko'rinishda mana atapleniya tizimini yasab oldik. Birozgina kamchiliklari bor, ya'ni qoziqlarimizni kesib, qotirayotgan joylarimizni qotiramiz. Umumiy holatda ayni ko'rinishda radiatorlarimiz mana o'z joyiga egallagan holatda. Endi suv solyapmiz. Proverka qilib, u tekshirib kelgan joyini tekshirib, demak, sistemani u egalariga topshiramiz. Quyidagi ko'rinishda yasab olindi. Radiatorlarimiz mana hammasi o'z o'rnini egalladi. Suv solib ko'rindi, o'tkichkalar aniqlandi, izbalar qotirildi va yana bir bor suv solib, endi mana ishlatib sistemamizni xonadon egalariga topshiramiz. Eslatib o'tish kerak, demak, xonadon 100 kvadrat metrdan oshiroq joyini tashkil etdi. Hamma svarka ishlari elektrosvarkadan amalga oshirildi. Ayni ko'rinishda sistema uy egalariga, demak, yasab berildi. Hurmatli izlovchilar, mana kotelimizni yoqib oldik. Ayni ko'rinishda ishlayapti kotel. Mana kotelda yaxtadan suv solib, birinchi marta yoqqan vaqtda ichidagi mana shunday terlash holati bo'ladi. Mana shu terlash holati mana ko'rsatyapmiz sizga. Qo'rqinchli emas. Kotelda qachonki sistemada 100% suv qizib bo'lgandan so'ng hamma joyida suv harorati demak, ilmiq holat kelgandan so'ng mana shu terlash holatlari yo'qolib ketadi. Kotellar yasashdan oldin albatta hamma joyda ham tekshirib sinovdan o'tkaziladi. Xo'p.
Rashidli bachokimiz. Mana signal qo'yilgan. Mana bu signaldan suv tom turish holati bu nima degani? Demak, sistemada suv, sovuq suv, issiq suvga aylanyapti. Buning natijasi esa kengayish hosil bo'ladi, bilamiz. Demak, ana shu holat bo'yicha suv hali isib tamom bo'lmaguncha mana shunday Rashidli bachokdan suv tomib turadi. Qachonki mana shu suvimiz tugagandan so'ng bilishimiz mumkin. Sistemada to'liq suv issiq bo'lgani haqida ma'lumot kelgan bo'ladi. Xo'p, mana ichkariga o'tamiz endi. Mana shu ko'rinishda. Hozir podachilarimiz ushlab bo'lmaydi. Biz soatga qarab turdik. Hozir radiatorlarimiz misolda qancha vaqt oralig'ida suv yetib kelgani haqida ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p, mana ko'ryapsiz. Suv tegdirdim. Qurish holatiga qarab turib, issiqligini aniqlab olish imkoniyatiga ega bo'lamiz mana. Deyarli tedirgan suvimiz qurib ketdi. Bu degani demak tushunarli sistemadagi suv qanday darajada issiqligi. Xo'p, qaytish holati hali qaytish holatimizga yetib kelgani yo'q. Ilmi ham bo'lgani yo'q, hali yaxtayroq holatda turibdi. O'ta yaxtak emas, ma'lum darajada yaxtak desak bo'ladi. Xo'p, endi ichkariga kiramiz. Xo'sh. Ichkari holatga aniqlik kiritadigan bo'lsak, demak, oxirgi radiatorimiz uni oldingisi, demak, oxirdan boshiga qarab boramiz. Keyingisi mana va bu holatga kelamiz. Endi tushuncha qilib o'taylik. Birinchi radiatorlarimizga 2 minutda issiq suv yetib keldi. Mana xona masofasini ko'ring. Birinchi radiatorlarimiz birinchi ta'minotga ega 2 minutda yetib keldi. Keyingi radiatorlarimizga demak 5 minut, 7 minut. Xo'p, oxirdan bitta oldingiga 8 minut. Oxirgi radiatorimizga 10 minutda issiq suv ta'minoti yetib keldi. Ya'niki, mana shu qo'lingiz bilan ushlab turgan vaqtingiz, ushlab ko'rgan vaqtingiz suv demak turbani isitish darajasida yetib keldi. Endi yana 10 minutcha yoki bo'lmasa sal biroz ko'proq vaqt oralig'ida sistema to'liq demak issiq suv bilan aylanib bo'lgan bo'ladi. Chugun radiatorlarimizga qizib olish uchun 20 minutcha vaqt ketadi. Sababi bilamiz, tanasi qalin bo'ladi. Bir yaxshilab qizib olgandan keyin chugun radiatorlarimiz hammamizga ma'lum, bir soatcha o'z issiqligini ushlab turish qobiliyatiga ega bo'ladi. Shuning uchun xalqimiz orasida chugun radiatorlar mashhurlikka ega. Umumiy uzunligi, demak, mana devor orqa tarafida kotelimiz turibdi. Sistema uzunligi 20 metrni tashkil etdi. Demak, mana sinib-sinib 2 marta sinib kelish oxirgi radiatorimiz oxirgi qismigacha 20 metrni tashkil etyapti. Qaytishi yana 20 metr bo'lyapti. Mana bu oralig'ni hisoblamayapmiz. Demak, bu yaqin bo'lganligi uchun eng uzoq nuqtagacha 20 metr masofagacha demak cho'zib keldik. Samochok sistemada bizga ma'lumki, tavsiya qilingan masofa bu 30 metrgacha masofa tavsiya qilingan. Bizning holatda 20 metrgacha mana bemalol suv hech qanday muammosiz sistema ishlab berdi. Xo'p, eslatib o'taman. Sistemamiz elektr svarka yordamida amalga oshirildi. Samochok sistema, ya'ni hech qanday elektr energiyasiga bog'liq bo'lmagan holda ishlaydi. Samochok sistema o'zi, demak, fizik qonuniyatlarga rioya qilgan holatda asoslanib o'zi demak suv isib tursa, kotelda demak gaz bo'lib tursa, o'zi sistemada suv aylanadi va issiqligini xonalarga taqdim qiladi. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan ishimiz yakunlandi. Qisqacha obzorimiz shundan iborat edi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.